Assalomu alaykum obunachilar. Men navbatdagi darvozamizni general oqlarga olib kelib o'rnatdik. Ko'rib baho beringizlar. Kajrogi bilan birga razmerlarimiz 3 ga 3,5. Tepalari kajroglari bor. Chiroyli qilib o'rnatib berdik. Tepalari leksan qo'yib, har doimgidek bir lis merjerinka qorasidan samoklari moshina. Arqa taraflarini ko'rsatamiz. Mana tepalaridan moshina qivart qilib, pastlari shveler. Mana oyoqlari 3 tadan qo'yib berdik. Tepa taraflari har taraflama chiroyli bo'ldi. Kimga shunaqa darvoza kajrogilar kerak bo'lsa, nomerlarga telefon qilaverasiz. Obuna bo'lishda to'xtamaymiz. Qaysi do'stingizga shu narsa darvozalar kerak bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'yamiz. Kimga puli qiziq bo'lsa, plus belgisini qoldirsin. Kattakon rahmat. Ustalar qo'llab-quvvatlaymiz. Obuna bo'lishda to'xtamaymiz. Biz qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Kattakon rahmat obunachilar. Mana aka. To'g'ri berdi. Juda chiroyli chiqdi.